patrul post xizmatining 2 nafar xodimi tuman markaziy kasalxonasi bo'limlarining biri yonida chaqaloq ovozini eshitib qolishadi. Derazalarga birma-bir fonar tutib qarab chiqdik. Derazalar atrofi tinch edi. Ingragan ovoz tomonga qarab yurganimizda yashil rangdagi paketga o'ralgan bir narsa turardi. Biz ushbu paketni yoniga borib qarasak, ochib qarasak, ichida taxminan tug'ilganiga 3-4 kun bo'lgan yosh chaqaloq borligini ko'rdik. Topib olingan o'g'il jinsiga mansub tirik chaqaloq taxminan 4-5 kunlik bo'lib, bir necha soat qarovsiz qolib ketgani sabab og'ir ahvolda xodimlar tomonidan tuman tibbiyot birlashmasining bolalar bo'limiga olib kelingan va unga zudlik bilan birinchi tibbiy yordam ko'rsatilgan.